Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun malinali pitishni malako tayyorladim. Albatta bu yangilik. 3 dona tuxum bilan ajoyib shirin va mazali tort tayyorladim. Bunga birinchi bo'lib 3 dona tuxumni sarig'ini ajratib olamiz. Tagi qismidagi biskvitni tayyorlab olgan albatta. Tuxum oqini alohida qilib olib qo'yamiz. Ana endi tuxum sarig'imizga shakar solib olamiz. Mana bitta grammlarni yozib o'tganman. Mana endi bunga margarinni solib, mikserimizda yaxshilab aylantirib eritib olamiz margarinimizni. Pitishni malakoni tayyorlash to'g'risi men o'zim birinchi marta tayyorladim. Bu juda ham qiyin ekan. Har doim bir xilda o'xshab chiqavermaydi. Albatta, lekin qo'ldan kelgancha tayyorladim. Mana endi bunga un solamiz va ustidan kakao solamiz va ozgina iste'mol sodasidan solamiz. Mana endi buni yaxshilab aralashtirib qo'yoqroq qilib biskvit xamirini tayyorlab olamiz. Albatta, pitishni malakoni tayyorlash ozgina qiyin bo'lgan bilan, lekin qo'ldan kelgancha o'xshatishga harakat qildim. Lekin juda ham mazasi, ta'mi juda ham mazali chiqdi. Albatta, oila a'zolarimga yoqdi. Shuning uchun sizlarga ham mana ko'rsatib o'tyapman. Mana endi tayyor bo'ldi biskvitimizni xamiri. Endi buni qoshiqda yoyib chiqamiz. Mana shu shaklda. Qolipga nisbatan kattaroq qilib yoyib olamiz. Ortiqchasini kesib olib tashlaymiz. Mana pishirib oldik. Biskvitimiz tayyor bo'ldi. Endi buni qolipda izini chiqarib olib, ortiqchasini kesib olib tashlaymiz. Tayyor qilib, mana tortimizning birinchi qismini tayyorlab oldik. Buni qolipimizga solib olamiz. Va endi jelatinimizni tayyorlab olamiz. Bunga ozgina iliq suv quyib, ozgina yutib qo'yamiz. Ungacha buni ichiga krem tayyorlab olamiz. Silvichnida bunga sug'ishoni malakodan quyib va silvichnidan solib ozgina krem tayyorlab olamiz. Albatta, bu pitishni malako kremini tayyorlashda albatta yoningizda sherik bo'lgani yaxshi, chunki buni to'xtovsiz harakatda tayyorlanadi. Mana bir xilda qilib kremimizni ham tayyorlab, mana bir xilda qilib tayyorlab oldik. Endi tuxum oqini mikserimizni yaxshilab aylantirib urib olamiz. Tuxum oqini yaxshilab ko'pirtirib qatigungacha aylantiramiz. So'ng shakar solamiz. Va yana mana ko'pigi qatigungacha aylantiramiz. Bizga bo'lib qatiydi albatta. Mana yaxshilab qatigandan so'ng kremimizni sekin-astalik bilan solamiz va yana aylantiramiz ozgina. Mana jelemizni yonimda sherigim tayyorlab turgandilar. Bir xilda aylantirish to'xtatmayotgan paytingizda solasiz jeleni. Mana endi biskvitimizni tevasiga quyib olamiz. Pitishni malakoni ichiga malinali murabbo quyganman. Bu holatni ko'rsata olmadim. Mana ko'rinib turibdi, ichida qizil-qizil malinalar bor. Mana bir xilda qilib yoyib oldik, tekizlab oldik. Buni muzlatishga qo'yamiz. Qatigandan so'ng ustiga shokoladni eritib olib, ustiga surtib chiqamiz yoyib. Mana tayyor bo'ldi. Marhamat, yoqimli ishtaha hammalaringizga.